Bugün çesla neçe? Igirma bir. Igirma birinchi sentyabr. Paxta terimdamiz. Ana hozir oshlar qil, yarma qilinyapti bugun. Erta osh ekan. Ana. Bir darasining nomini ham ayt. Dalorom pam. Brigada teryapti bugun mana paxtada. Ana tarashalar, o'tinlar, samovarcha. Ochilib Sardor fermer xo'jaligimi? Biza muxlislar ham sog'inib qolgan anchadan beri chiqaring chiqaring dedi, biroz tanaffus qiluvdingiz. Power bomb nimasi qilchalarni alohida tushirayapman men. Power bomb siznikimi? Xullas abitga kelinglar. Mana terimchilar paxta terayapti. Yana video olamiz, obuna bo'lib, like bosib, ana qilinglar. Tomosha qilaveringlar. Ana for bu. Qozonni ichini ko'rsating. Ana yarmi pishyapti. Mashinlarni olsin, mat bilan olib yurguncha. Bu yerda mol ham boqishyapti.